Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, assalomu alaykum Fantastik 24 kanaliga obuna bo'lgan hurmatli tomoshabinlar. Xabaringlar bor, kuni kecha biz prямой efir orqali sovrin e'lon qilgan edik va ushbu hadiyamizni g'olibi aniqlangan. Bizga izohlarda juda ham ko'pchilik shubha bilan qaraganligi va albatta ushbu o'yinimiz yolg'ondan amalga oshirilganligini ta'kidlagan insonlarimiz bor. Shu bois ushbu videolavhani tayyorlashga qaror qildik. Hozirgi kunda Rossiyada xizmat safarida bo'lib turgan Muhammad Ziyo Abdukarimov mana hujjatlarni yuborishgan bizga Telegram orqali Muhammad Ziyo Abdukarimov tug'ilganlik haqidagi guvohnomani yuborishgan. Bu YouTube kanalida farzandlari nomiga qo'yilgan ekan, o'zlari Novosibirskda xizmat vazifasida ekanlar. Ushbu hadiyani yutib olgan bizni kuzatuvchimiz Andijon viloyati Isboskan tumani Chuvama qishlog'i Toshkechik Obod Diyor ko'chasida yashovchi 294-chi uyda istiqomat qiluvchi Xajjayeva Xafizaxon Abdullajonovna opamizni sovg'alarini qabul qilib olishlarini aytganlar. Ushbu opamiz Andijondan ekanlar. Akamizni adashmasam opalari, singillari yoki umr yo'ldoshlari bo'lsalar kerak. Biz ushbu sovg'ani Andijonga pochta orqali xudo xohlasa dushanba kuni niyat qildik yuborishni. Dushanba kuni opamizga yuboramiz. Xafizaxon opamiz ushbu sovg'alarni qabul qilganlardan so'ng bizga video murojaat orqali yoki bo'lmasam chiroyli bir izohlarda yozib ushbu sovg'ani olishganligini va imkoni bo'lsa video murojaat qilib ushbu sovg'ani ochib ichida nima borligini ko'rsatishlarini so'rab qo'ygan bo'lardik. Boisi juda ham ko'pchilik qiziqqan bu sovg'ani ichida nima bor deb, lekin o'zimiz oshkor qilmaymiz bu sovg'ani ichida nima borligini. Shu bois aziz muxlislar, hurmatli Fantastik 24 ni kuzatib borayotgan qadrdonlar, bizda hammasi dildan amalga oshirilgan ushbu o'yinimiz va shu o'rinda yana bir o'yinni xudo xohlasa boshlash arafasidamiz. Ya'ni biz bugundan e'tiboran har bitta Fantastik 24 kanalda joylanib boriladigan video lavhalarimizga bitta so'zni harflarini joylab boramiz. Oddiy misol telefon. Telefon so'zini oladigan bo'lsak, bugungi joylanadigan videoda o'sha video to'plam orasida T harfi ishtirok etadi. Misol tariqasida aytayapman. Keyingi videoda E, keyingi videolarimizda L va har bitta so'zlarimiz yakunida men so'zlarimiz yakuniga yetganligini e'lon qilaman va ushbu so'zlarimizni jamlanmasini topgan ishtirokchimizni $50 pul mukofoti bilan taqdirlab boramiz. Shu bois kanalimizga obuna bo'linglar va har bitta video to'plamlarimizni kuzatib boringlar, orasida chiqayotgan harflarimizni o'zingizlar uchun belgilab boringlar va eng oxirida o'sha so'zni yakuniga yetganida bizga birinchi bo'lib o'sha so'zni topgan muxlis va muxlisamizni $50 pul mukofoti bilan taqdirlaymiz. Barchalarga omad tilaymiz. Bizga ishoninglar, bizda yolg'on yo'q. Omon bo'linglar.